Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog'-omon yuribsizlarmi? Xudo xolasa, sizlarga 4 yilda yangilikni yetkazib boshda davom etamiz. Bugungi videomiz barcha yurtdoshlarimiz uchun, yaqinda to'y boshlagan to'ychilarimiz uchun juda ham manfaatli hamda foydali bo'ladi. 4 yilimizdagi yurtdoshlar посуда lar narxlarini qo'ldan kelgancha bilib berish maqsadida Tolibjon ammi do'koniga kelganman. Xudo xolasa, ajoyib yangiliklar, скидка lar hamda aksiyalar bo'lib turibdi yurtdoshlar. Bilasizlar, sezon kelishi munosabati bilan barcha narsalarga to'ychilarimiz uchun yurtdoshlar скидка ni zo'ri bo'ladi. Tolibjon ham aytib turibdi yurtdoshlar. Agarda xarid qilgan narsalari deb turibdi, meni do'konimdan arzon bo'ladigan bo'lsa deb turibdi. Men sotgan narsani deb turibdi yurtdoshlar, 100% pulimni qaytarib olaman dedingiz yurtdoshlar. To'ppa to'g'ri. O'zbekiston bo'ylab shu gapimizga javob: bizadan olgan mahsulotini bizadan arzon yerini topsalar, 100% pulini qaytarib beramiz. O'zbekiston bo'ylab deb O'zbekiston bo'ylab, turibdi. Не только 4 yil Xorazm yo Qoraqalpoq bo'ylab emas, yurtdoshlar, bizadan olgan mahsulotimiz bizadan arzon yerini topdim, man oldim deydigan bo'lsangiz, 100% 3 kun ichida pulini qaytarib beramiz, Surojbek. И undan tashqari yana bizada nasiya savdo yo'lga qo'yilgan, bir pasport, bir plastik evazidan 3 oydan 1 yilda istalgan mahsulotimizni bo'lib to'lay olsalar bo'ladi, xudo. Ine yurtdoshlar, yangiliklar zo'rlari bo'lib turibdi. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, va'da beraman, yetkazgan vaqtlaringizni achinmaysizlar. Videomizni oxirida manzillardan tushuntirib beraman yurtdoshlar. Barcha yurtdoshlarimizga yaxshi kayfiyat tilagan holda съёмка larimizni boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Surojbek, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Salomatmisiz, charchamasdan? Rahmat, shukur. Xudo xolasa, og'a, ajoyib aksiyalarni boshlabsiz. Yoz kelishi munosabati bilan to'y sezon bo'ladi endi, xudo xolasa. Xudo xolasa, Bosta og'a. bosta sezonlar bo'ladi. Albatta. Shu munosabat bilan ajoyib aksiyalarni boshlabsiz, og'a. Xayrli barakali bo'lsin Iloyim. deymiz. Yurtdoshlarimiz uchun ham, xudo xolasa, to'ychilarimiz uchun ham. Xudo Bir xolasa. chetdan tanishtirib berasiz, Bo'ldi. xudo Assalomu xolasa. alaykum, hurmatli yurtdoshlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Xudo xolasa, endi bu yoqni bir qaynoq yangiliklar. Xudo xolasa, Surojbek aytganingdek, bosti bosti sezon bo'ldi. Boshlandi, bu yoqda endi to'ychi sezonlarimiz, xudo xolasa, номер 1 aksiyalarni ishlab beramiz. Videoni albatta o'tirmay ko'rsinlar, ancha manfaatli bo'ladi degan umiddamiz, xudo xolasa. Birinchi chetdan boshlayveramiz. Surojbek, keramika набор. Tamam. Hamma biladi, Albino kompaniyaniki. 84 person bo'ladi. 84. 84 person degani 84 штук bo'ladi. Eng arzon yerida 580, 550, 530 zaten sotilib turibdi. Avang. Biza buni скидка 450 ming so'mdan zavod narxini qo'yib beramiz. 450 ming Скидка so'mdan? Albatta. 450 ming so'mdan zavod narxini qo'yib beramiz. Aksiyasida bir пачка подарка ham bor ichida. Shu videomizga like bosib, Like obuna bosib, bo'lib qo'ysa подписка bo'ldi. bosib kelganlara, va obuna bo'lib kelganlara bir пачка подарка ham bor ichida, xudo Bir xohlasa. пачка подарка ham bor. Yurtdoshlar, ko'rib turibsizlar, Albino brend bo'ladi. Eng zo'r brend bo'ladi yurtdoshlar. 84 personlisi bo'ladi. Zavod bahosini 450 ming so'mga qo'yib 450 ming so'mdan qo'yib beramiz. Izi bor, ya 3 dona, 5 dona qo'yib, ya qolmadi, tugab qoldi, aksiyamiz muddat tugadi degan gurung bo'lmaydi bizada. Bilasan, Surojbek. Shuning hisobidan eng original zo'rini 450 ming so'mdan qo'yib beramiz. И yana подарка si ham bor Elegant kompaniyani. Aytilgan gapga javob. 100% javob beramiz. Gap Endi xudo xolasa, Surojbekga yana bosdi bosdi sezonda niyatimiz Yana. meydalashmaymiz. Закрывалки zo'ri, полный garantiyalisi. Чистый Щелчок kompaniyaniki. Garantiyalisi. Bumizni mutlaqo tekinga berib beramiz. Bu degani nima u? 380 ming so'm sotilgan, 250 ming so'mga tushgan 55 litrlik bakimiz kompot qaynatmaga zo'r ketadi. 250 ming so'mdan скидка narxida xarid etib oladilar obunachilaring. И yana like bosib, подписка bosib, bizani izlab kelgan yurtdoshlarimiz uchun закрывалка si mutlaqo tekinga qo'shib beraman ichida. Shunda og'a, bahodan скидка turibmiz, yanında bundan tashqari подарка si ham bor. Aksiyasi ham bor, bonusini qo'shib beramiz. Yurtdoshlar, ko'rib turibsizlar, kompot bosmaqa bakınız bo'ladi yurtdoshlar. 250 ming so'mga xarid etasizlar. O'zi 380 sotilgani. Albatta, Yanında zo'ri. закрывалка si mutlaqo tekinga Mutlaqo bo'ladi. tekin, yana 55 litrliki. 55 litrliki 55 bo'ladi. litrliki Surojbek. Gap yo'q, do'stlar. Endi xudo Qarang. xolasa, Surojbek, yana ham stakanimiz biladilar, endi bu yozni kunida suv ko'p ketadi, kompot ko'p ketadi. Eng arzon yerida 55-50 ming so'm sotiladi. Bir пачка 6 donasi bo'ladi ichida. Yurtdoshlarimiz like bosib, подписка bosib kelgan yurtdoshlarimizga o 29 ming so'mdan berib beraman. Og'a, 29 ming so'm. 29 ming so'mdan bir пачка 6 donasini. Gap yo'q lekin yurtdoshlar. Endi yana 6 danasi 29 ming Albatta, so'm. 6 donasi. Bir klientimiz 4 пачка dan olib biladi. Gap yo'q. Bu albatta xalqimiz uchun qo'yilib turibdi-da. Bu endi Ya'ni sotmaqa shu olib sotarlar, yo'q, foydalanishlar olib uchun emas. Sotadiganlar emas, faqatgina xalqimiz, Surojbek. Gap yo'q. 29 ming so'mdan albatta bir пачка 6 donasini xohlagancha kelib olib ketsalar bo'ladi. Bir klientimiz 4 пачка dan olib biladi. Necha desa shu qo'ygan Izi kun bor. aksiyamizda topib berasiz. Agar ko'proq oladigan bo'lsa, bir 5 bo'lib keladigan bo'lsa, 5 odamga 4 пачка dan bo'lganda 20 пачка dan olib ketsalar bo'ladi ekan. Gap yo'q yurtdoshlar, bu imkoniyatdan albatta foydalanish Foydalanib kerak. qolish kerak, ava. Endi Surojbek, milliy mahsulotlarimiz bu yanimiz to'y sezon endi. Avan. Qiziqlari zo'rlar eldinda, hurmatli yurtdoshlar, Madonna bogimalari в общем нереально narxni, navoni и скидка aksiyalarini bomba sindirib tashlaganmiz. Videoni o'tirmay ko'ring, xudo xolasa, video davomida ko'rib borasiz. Bundan oldin paxta gullarni ham zo'r aksiya qo'yib beramiz. Gap yo'q. Surojbek, 3,5 ming so'm sotilgan tarelkalarni bugungi kunda 2,5 ming so'mdan skidkada olib ketaversizlar. 2,5 ming 2,5 ming so'mdan to'ychilarimiz uchun xudo xolasa Gap yo'q. 5 ming 6 ming sotilgan kattasini 4 ming so'm 3,5 ming so'mdan olib ketaversizlar. 3,5 ming so'mdan? 3,5 ming so'mdan. Chaykasalar ham 2,5 ming so'mdan zo'rini skidga tushirib qo'yibmiz. 2,5 ming so'mdan olib ketaversizlar Surajbek. Bu yoqda Gap yo'q. bludalari 10 ming so'm 9 ming so'm sotilgani 7 ming so'mdan. 7 ming 7 ming so'mdan paxta gulli tovoq. Hozir og'a men ham hayron qolib Yechida turibman. yo'q narsa. Haqiqatdan izi boy kelaveradi albatta. Yana bir turi bor, misol uchun 15 sotilgani 10 ming so'mga tushgan Surajbek. 10 ming so'mdan. Albatta, endi bu yoqda shoygullar, shoygulni ko'pchilik yaxshi ko'radi. 13 ming so'm sotilganini 9 ming so'mdan skidga qo'yib beraman. 9 ming Чистый so'mdan. Hayot kompaniyaniki zo'ri. Yine yurtdoshlar. 9 ming so'mdan. Kattasi yana Surajbek 15 ming so'm sotilib turibdi. 11 ming so'mdan skidga qo'yib beraman. 11 ming so'mdan. Albatta, kelib olib ketaveradilar. Choy kasa 12 ming sotilgan 9 ming so'mdan olib ketaversinlar, xudo xolasa. Yine. Sho'rva kasalarimizni 25-20 sotilganini al 14 ming so'mdan qo'yib beraman. 15 diyecek edim. 14 ming 14 ming so'mdan sho'rva kasa. Bludasi 35 sotilgan Чистый Hayot kompaniyaning zo'ri 24 ming so'mdan. 24 ming 24 so'mdan. ming so'mdan kelib olib ketaveradilar. Bu yoqda prezidentskilarimiz va endi buni maqtashni hojati yo'q. Buni Albatta. klienti biladi. Buni просто ko'rsatib o'tsak bo'ldi videoda. Endi Bo'lgani. yurtdoshlar, gap bo'lishi mumkin emas. Istaganingizda xarid Albatta. etaverasizlar. Endilikda shuda savol tug'iladi. Masalan, bundan ko'p-ko'p olsam, ma dostavka etib beraman dedilar. Dostavka Xorazm Qoraqalpoq bo'ylab mutlaqo tekin. Tekin? Xorazmni albatta barcha tumandan bесплатный dostavkamiz bor. Qoraqalpoqni Nukusga deyin bесплатный dostavkamiz bor albatta. Gap yo'q. Ham arzon bahoda olsanglar, ham dostavkasi mutlaqo bесплатный bo'lsa, o'zi maqsad nima og'a? Maqsad xalqni rozi etish uka. Gap bo'lishi Shu gapni mumkin bir emas. narsa, ma bir 6 plus bir chanik nabor olib beringlar. Qanday chanik? Ha, bu yerda bor ekan. Surajbek, qarashoda bir narsa aytib o'taman. Любой misol uchun olib paxta gulni olami, ya Madonna olami, ya Kashk Vilki, любой istalgan 1 million so'mni o'tgan xaridini o'zi skidka narxda olib turibdilar. Shuni aytaman. Media chudan ham endi основной aksiyani Madonnaga qo'yadi-ku, qo'shimcha bonus подарка ni. Avang. Xolasa paxta gulni olsin, boshqa vajasin. Чистый Amara kompaniyasi Miroy brend bo'ladi uka. Miroy brend bir chaynik 6 kasasi bo'ladi ichida. Ichida Ina, juda chiroyli narsa. Набор ni zo'ri. 1 million so'mni o'tgan xaridini Novvoshundan qat'iy nazar. Hech qanday подарка siz любой media chudan oladi-ku, ha? 1 million so'mni o'tgan xaridini like bosib, подписка bosib, Tolibjon o'ptim, seni izlab geldim dedi Allah uchun. Amara kompaniyasining 6 plus 1 qaynachanik набор do'konimiz nomidan mutlaqo tekin подарка. Mutlaqo tekinga Подарка. bo'ladi. Xudo Gap xolasa. yo'q, lekin yurtdoshlar, Albatta. skidka ham zo'ri bo'ldi, подарка ham zo'ri bo'ldi. Zo'ri bo'ldi, Like xudo bosib xolasa. qo'yib, yaqinlaringizga tashlab qo'ymasanglar bo'ladi. Albatta. Endi Surajbek bu yoqda Madonnalarimizni donali xili. Bular ham yana 18 ming sotilgan tarelkasini 13 ming so'mdan xohlagan штук ini olib biladi. Gap yo'q. Xohlagan штук ini. 22 ming sotilgan 16 ming so'mga qo'yganmiz. Sho'rva kasani ham yana чистый Madonnaniki zo'ri yana. Bumuz 25 sotilgan 15 ming so'mdan olib ketaversizlar. 15 ming 15 ming so'mdan. so'mdan Sho'rva riftonli sava. Choy kasasi 14 ming so'mga tushgan skidkada. 14 ming 20 so'm. ming sotilgan 14 ming so'mdan olib ketaversizlar. Gap yo'q. Avvalnisi 45 sotilgan, kattasi bu, kichkinasi emas. 25 ming so'mdan olib ketsalar bo'ladi. Salatnitsasi 35 sotilgan, Madonnaniki чистый si 23 ming so'mdan skidkada. 23 ming so'mdan. Ava, bularimiz 95-90 sotilgan cho'nqur bludalari 55 ming so'mdan skidka qo'yib berganmiz. 55 ming so'mdan. Albatta, ava. Endi bularimiz ozmi ko'p tushuntirdik deb o'ylayman. Agar yana Gap yo'q. tushunmagan yeri bo'lsa, yana telefon bemalol so'rasalar bo'ladi. Endi Beminnat javob berasiz. albatta, endi ko'p kuttirmagan holda Surojbek Madonnaga o'tamiz uka. Gap yo'q yurtdoshlar. Aksiyani zo'ri xudo xolasa Madonnalar Madonnalarda. yurtdoshlar. Surojbek shuda endi sal Madonnada vaqtimiz ko'proq ketadi, chunki 12 odamlik Madonna bo'ladi. Ichida persona bo'ladi. Person degani штук i bo'ladi-da. Shuni Albatta. tushuntirib o'tamiz. 60 personlisi bor, 62lisi bor, 64li, 66, 68, 70 adin bo'ladi. Xo'p. Klientning yog'dayi 60liga, ya 62, ya 66, ya 68, 70 yetadigan bo'lsa, nechalik набор yog'dayi yetsa bizadan shu beriladi uka. Gap yo'q. Hammasi oldindan aytib beriladi. Hozir ko'p klientimiz aytib qoladi-da Surojbek. Manga deydi, 4 chanik 4 tovoq deb beradi deydi. Uyima borgandan keyin qarasam deydi, 2li chiqib turibdi deb qoladi. Yine. Yo'q, bizada 2liga pul to'lasa 2lini beramiz. 4liga pul to'lasa 4lini beramiz, 6liga pul to'lasa 6lini beramiz uka. Pulni Shuni досконально tushuntirasiz boshda. Albatta, tushuntirib aytib beramiz, personni aytib beramiz. 62, 64, 66, 68, 70 deb aytib beramiz klient albatta. Gap yo'q. O'rindan xavotir olmasa bo'ladi, ham полный garantiya bilan beramiz. Endi Surojbek, Madonnalarimiz 1 million so'mdan boshlanadi. 1 milliondan boshlab 4-5 million so'mga turlari bor. Gap yo'q. Endi buni skidga tushgan variantlari bor. 1 million 380 mingdan boshlab 2 million 600 ming so'm, 3 million so'mga bo'lgan любой bir 12 odamlik oladi. O'zini ma'qul kelgan цена si, ma'qul kelgan guli, ma'qul kelgan штук lisidan. Misol uchun bir 12 odamlik oldi, shuni o'zidan yana ikkinchi 12 odamlik набор ini qo'shib beraman uka. Бесплатно. Ya'ni бесплатный bo'ladi. Misol uchun avval bir Madonna набор i oldi 12 odamlik, ikkinchi shuni xuddi o'zidan yana ikkinchi 12 odamlik набор i подарка. Gap yo'q. Shunda 1 million 400 ming so'mdan 2 million 2 million. 1 million 380 dan 2 million 600 deng. Shu bahoda istalgan bir Madonnasini xarid etadilar. Ava. Xarid etsalar, shunda yanada yana birisi tosh shu Toshini Madonnadan o'zidan qo'shib подарка. berasiz. Endi yana bir yeri bor. Necha personal olishdan qat'iy nazar. Yo'q, farqi yo'q. Misol uchun 66lik olsa 66lik qo'shib beramiz. Avang? 62lik olsa 62lik qo'shib beramiz. 70lik olsa 70lik qo'shib beramiz uka. Gap yo'q, Farqi yo'q, yurtdoshlar. xuddi o'zidan. Yana bir yeri bor. 1 million 580 dan boshlagan turlarinda 2 million 600 3 million bo'lgan turunda Surojbek Livoy bir 12 odamlik oladilar-ku istalganidan. Avang. Ikkinchi 12 odamlikini qo'shib beraman. Yana undan tashqari 6 kishilik завтрак набор ini qo'shib beraman. Завтрак Like набор ham bosib kanalga бесплатный. Kanalga подписка bosib kelganda завтрак набор ini ham qo'shib beraman uka. Ina yurtdoshlar, gap bo'lishi mumkin emas. Skidkani ham aksiyani Ina. zo'ri bo'lib turibdi sizlar uchun. Yozilib turadi. Livoy yer bilan narx bilan sifat bilan solishtirib kelsalar bo'ladi. 1 million 980 sotilgan. Avang. 64 plus 64 штука ham yozilib turibdi. 1 million 780 dan скидка bo'lib tushdi narxi. И 6 ina plus 6 kishilik завтрак набор ham yana подарка shuni ichida. Ina 1 million 780 ming so'm xarid etadilar shuni, to'g'rimi? 64lik bir 12 odamlik oladi. Ikkinchi 12 odamlik подарка. Like bosib, подписка bosib kelganda 6 kishilik завтрак набор i подарка. 100% javob beraman. Ina yurtdoshlar, ko'rib turibsizlar, bahosi 1 million 780 ming so'm. Sizlar birsini xarid edasizlar. Yanında yana birisi mutlaqo tekinga bo'ladi. 64 plus 64 yurtdoshlar. Albatta. Ya'ni 64 personlisini olasizlar, yana sizlar 64 personlisi mutlaqo tekinga tushadi. Qo'shib beriladi. Yana yanında bo'ldi emas, yana bir подарка si bo'ladi. Ya'ni Like bosib kelsa, like bosib kelganingiz uchun завтрак набор i 6 mutlaqo kishilik. Tekinga 6 Mutlaqo kishiligi. Tekinga. Zavod tarafidan kamida 30-35 yil garantiya berib qo'yibdi. Nima uchun? Guli o'chib o'zgarmasligini. Gap yo'q. Surojbek, Hech gap bo'lmaydi. Hech narsa bo'lmaydi. 29-yilida o'chib ketsa, qaytarib olib kelsa olamiz xudo Gap yo'q. Sinading garantiya. 100%. Chunki bu garantiyani biza o'zlarimizdan olib, qo'mbildab chiqib so'zlamayman. Buni zavod berib qo'yibdi uka. Gap yo'q do'stlar. Chunki zavod bizlarga shunday berib qo'yibdi, bizlar ham shunday garantiya berib sotamiz xudo xolasa. Ina. И Surojbek, endi buni выбор i ko'p. Endi bu uy oladiganlar uchun bu aksiyamiz zo'rda. Endi qizni sepina deganlar uchun yana 5 minut qisqanmaydilar. Qizni sepina ham от души aksiyalarini taxlab qo'yibmiz xudo xolasa. Gap yo'q. Yaxshi kunlarini, to'ylarni xarid qilsalar. Albatta, yana zo'r toza yangiliklarni ko'rsatib o'tajakman. Surojbek, bu narsa to'g'risini aytsam reklama aytishning hojati yo'q-da bularni. Chunki Ina. Bularni o'zini klienti kelaveradi, to'g'risi. Ina bu narsalar kirib, уже yangilik 2026 bu bozorimizda yo'q narsa, to'g'risi. Gap yo'q. Buni Shunda yashirib qo'yib hozir sotadi. Yangilik narsaga savdosi chaqqan narsaga qo'yib berajak. Albatta, сезонный narsaga. Hozir misol uchun basti sezonda qo'ydik-ku ana. Ava. Bularni ham eng ildisini qo'yib beramiz. Ya'ni qolib ketgan, остатки Остатки narsa bo'lgan emas. Yo'q, eng zo'r yangiligini qo'yiladi uka. Gap yo'q. Shu modelimiz ham. Hech narsa. Вообще dahshat do'stlar. И narxini ham aytib o'tib ketaman. Ini shu modelimiz 1 million 980 ming so'mga tushgan. Madonna plus завтрак набор i bilan. Qo'ying, ag'a. Ava. 1 Eng million zo'ri. 980 ming so'm tosh yuguring bo'ladi, to'g'rimi? Ava. Xarid edasizlar necha personlisi? Busi где-то 64 bo'lib chiqqan bo'luvi kerak. 64. Yana 64 person yanında yana Подарка. Tekinga. Bir Ava. Komplekt xudo xolasa. Undan tashqari yana Yana завтрак. Завтрак набор i mutlaqo Albatta, подарка. бесплатный. Shu 6 pulni kishilik ichida. bo'ladi. Ina qaranglar, bu eng zo'ri bo'ladi. Eng zo'rlari yurtdoshlar. xudo xolasa kelaveradilar. Surojbek bu ham nommayni ko'rsalar, ko'pchilik ham oqindan ko'rsatadigan klientlarimiz uchun oqlarning выбор lari Ina. juda ko'p uka. Xolasanglar oqlarindan bor. Oqlarindan bor, выбор juda ko'p xudo xolasa. O'zi do'konni ichi katta yurtdoshlar. Выбор dan assortimentda umuman muammo Yo'q, yo'q. bizada muammo yo'q. Surojbek, bilasan, bizani 4 yil bozorida 4 filialimiz bor uka. Albatta. Biza любой ya 3 4lik, 4 5lik do'konlar biza bilan raqobat etishning hojati yo'q. Albatta. Bizada выбор ni birini emas, 100 ni ko'rib birini oladi uka. Gap Kelaversin yo'q. Tistab xarid Ha, yana etadilar. chuqur biladi. Gap yo'q ina. Xolasanglar bunday Albatta. variantdagilardan bor. Xullas kalom Surojbek, любой bir istalgan 12 odamlik oladi u yana. Yana ikkinchi 12 odamlikini qo'shdik, yana 6 kishilik завтрак набор ini berdik. Gap yo'q. Endi bundan yaxshi ukam buni bildim. Endi men qizimni chiqaratirman, o'g'limni uylantiratirman. Menga qizni sepina kerak deydigan aka ukalarimiz, opa singillarimiz, obunachilarimiz, klientlarimiz uchun Surojbek 1 million 580 dan boshlab 2 million 600 ming so'm 3 million so'm bo'lgan halaqa 12 odamlikini olsin. Bir 12 odamlikini oladi. Shuni ichida qizimni sepina nov qo'shib berasan degan obunachilarimiz uchun bir Madonna набор ini oldi. Qizni sepi bizadan mutlaqo tekin подарка. Подарка bo'ladi. Подарка. Sepi подарка. Sepi подарка. U sepni ichida novlar bor deydiganlar uchun 12lik original bagimasi. 12lik original 12lik bagimasi tekinga. Краска lar laklangan, болт kaykili bo'ladi. Qarayib, zanglab краска tushib qolmaydi, garantiyalisi. Rangini saylab olaveradi Surojbek. Ina istalganini. Istalgan rangini saylab olaveradi. Bir Madonna набор oldi, 12 bagimasi подарка. 12 odamga 2 yera non подноsi подарка, турецкий zo'rindan. Oho. 2 dana kala gulli болт kaykili original печенница si подарка. 2 Gap dana yo'q. салатница si mutlaqo tekin подарка uka. Shu bir Madonnani pulida 12 odamga endi 12 dana stakan fujeri bam подарка. И 6+1 Kaynachalik набор i чистый Amara brendidan, Miroy brenddan. Kaynasına kaynachalik ham подарка do'konimizdan. Qaynachalik ham подарка. Albatta. Topsan ham to'xtamayacak Yo'q, подарка dan. 36lik кашка-вилка набор i плюс подставка si bilan birgalikda. Подставка si bilan. Albatta, bu ham подарка. Uka, yaxshi, bu подарка larni bildim. Endi men Xorazmdan keldim. Like bosib keldim, подписка bosib keldim, seni izlab keldim desa, bir dona zar поднос i like bosgan uchun bizani izlab kelganda ikki dona rulon salfetka idishi, qizni sepina bir dona chirasi. Bularni hammasi mutlaqo tekin bir madonnani подарка si, Surojbek. Yurtdoshlar, gap bo'lishi mumkin emas, qaranglar. 1 million 580 ming so'mdan 2 million 600 3 million so'mdan bo'lgan Madonnalarni ishidan xarid etasalar, qaranglar, farqi yo'q. Yanında qo'shib beriladi qizingiz uchun sep. Полный sepini hamma Yine. boshqa shart emaski. Qaranglar, Bogeman ham originalidan bo'ladi. Zo'ridan. Talabchan ham aytdi Albatta, yurtdoshlar. garantiyali. Istalgan ranglisidan xarid etasalar, elini tutmaysiz. Tutmaymiz qo'lini. Bundan qolmadi, bundan qolmadi degan gap ham bo'lmaydi. Bizada bo'lmaydi, Surojbek. Kaynachaniki, non поднос i, ikki dana Печенница печенница si, yurtdoshlar, yana. Stakan фужер lar ham yanında, Салатница si. Салатница lar ham mutlaqo бесплатно bo'ladi. Qashq Набор i. yanında подставка si bilan. Подарка. Agar Xorazm tarafdan Geldim. dara o'tib keldim, Talibchan seni qidirib keldim, like bosib keldim desa, xudo xohlasa, Zar поднос i, ikki dona rulon salfetka idishi, bir dona qizni sepini chirasi. Gap yo'q lekin. Ketdi mutlaqo tekinga. Yurtdoshlar, bu imkoniyatdan foydalanmasanglar bo'lmaydi. Qaynachani Faqatgina yalading. Talibchan ham do'konda bo'lib turibdi, xudo xohlasa. Endi, Surojbek, qara, yaxshi, bularni oldim. Endi bundan tashqari qizni sepini olinadigan, misol uchun Termiz, Tefal, bu bularni olaman. Yana nima bilan qo'shib berasan degan bo'lsalar, 3 million so'mni o'tgan xaridini yana bir komplekt Amara Miroy brend Amara kompaniyasidan kaynachalik набор i ketdi. Yana shuncha подарка ga qo'shimcha. Gap yo'q. To'yana. To'yana do'konimiz nomidan yana to'yana. Gap Yurtdoshlar, bo'lsin. bir yerni albatta hisob kitob ayting. 1 12 odamlik man misol uchun eng qimmatini oldindan 1 million 980 lik ola qo'ysin. Zo'ri. Zo'ri. 1 million 2 million bormi summada? 1 12 odamlikni oldi, shuncha vajini qo'shib berdik. Gap 3 yo'q. million so'mni o'tganda kaynachanikidan ham bersak, доставка ni бесплатно etsak, bundan ortiq nima kerak? Endi faqatgina yugurib kelish kerak, olish kerak. Bu Albatta, bu imkoniyatdan foydalanish kerak. Albatta, videomizni qarindosh tug'ana yaqinda to'yi bo'ladigan to'ychilarga tashlab qo'ymasanglar Albatta, bo'lmaydi. yuborib qo'ysangiz bo'ladi. Endi, Surojbek, bir qator gullarini ko'rsatib bersang, keyin Bogimaga o'tamiz, uka. Ine, yurtdoshlar, Eng zo'r ko'rib gullaridan turgan bor. bo'lsanglar, har xillaridan bor. Assortiment выбор dan muammo yo'q. Do'konimiz ichi, yurtdoshlar, katta bo'ladi. Har xilidan chitnab-chitnab saylayaningizni olasiz, arzon bahoda olasiz. Доставка lar ham sizlarga бесплатный bo'ladi, aksiyalari, sovg'alari bilan bo'ladi. Albatta, Surojbek, yana bir yerini aytib o'taman. Bizadan og'am mahsulotini biza shunday garantiya bilan beramiz klientlarimizga. Bizadan og'am mahsulotini bizadan arzon yerini topsa, 100% pulini qaytarib beramiz. O'zbekiston bo'ylab javob narxini. Og'a, hozir dim katta gap so'ylab tursiz, Yo'q, og'a. bilaman shuni. Bizadan og'am mahsulotini, Surojbek, bizadan og'am mahsulotini bizadan arzon yerini topsalar, 3 kunning ichida 100% pulini qaytarib beramiz. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab javob narxi. Не только 4 kil, 4 kil emas, Xorazm emas, O'zbekiston bo'ylab javob. Gap Ha, yo'q uka, lekin. Toshkentda shu набор ni menga misol uchun 1,5 millionga bervang, Toshkentda 1 million 400 dan men olib keldim, qani ina, men 1 million 400 dan oldim desa, men 100% pulini qaytarib beraman. Gap yo'q lekin, yurtdoshlar. 100% javob narx bo'yicha ham, sifat bo'yicha ham, Surojbek. Yine bemalol kelaverasiz. Albatta. Endilikda yurtdoshlarimiz endi ko'pchilik so'raydi. Talibjon uka, endi men muddatli to'lov xarid qilsam bo'ladimi Bo'ladi, dedilar. Albatta. Bir pasport evazini, Surojbek, kelib istalgan mahsulotimizni 1 million so'mdan yuqori bo'lgan istalgan mahsulotimizni 3 oydan 1 yilga deyin bo'lib to'lay olsalar bo'ladi, yana shu qo'shimcha bonus подарка lari bilan. Подарка lari bilan. Albatta. Misol uchun Madonna oldingiz, nasiyaga oladigan bo'lsangiz, подарка larni olib qolamiz degan gurung bo'lmaydi. Endi guring yo'q. Yo'q, misol uchun 1 million 780lik Madonnasini oldi. Общий подарка sini ham qo'shib beramiz. 3 oydan 1 yilga deyin nasiyaga bo'lib to'lay olsalar ham bo'ladi. Gap yo'q. Pasport olib kelsalar bo'ldi. Ham доставка si ham ishlab berasiz. Доставка ham бесплатный. Shuncha qulaylik aytib turibmiz, yurtdoshlar, kelmasanglar bo'lmaydi. Bu aksiyadan keyin yugurib kelish kerak, olish kerak. Bo'lg'ani xudo xolasa. Gap yo'q. Endi, Surojbek, bagimalarni aytib o'tamiz. Bagimalarimiz 300 ming so'mdan boshlanadi, 2-2,5 million so'mga turlari bor. Gap yo'q. Kelaveradilar. Выбор juda ko'p. Har Birodar, xillaridan xudo xohlasa. bor, yurtdoshlar, Misol uchun ko'p inashimiz yana bo'lsalar. 1 million 100 ming so'mga 1 плюс 1 aksiyada tushgan. 1 12lik oladi, ikkinchi 12lik подарка. 1 million 100 ming 1 so'm. million 100 ming so'm. Bir набор i 550 minglardan tushib qoladi shundan. Gap yo'q lekin. Kelaveradilar. Bulardan ham shunday aksiyalari bor. Endi hozir uni tushuntirsak, ko'p vaqtimiz ketib qoladi. Yine har xillaridan bor Albatta. bagimalarni. Endi bu yoqda Termiz tefallarimiz 40 ming so'mdan boshlanadi, 35 ming so'mdan tefallar, Surojbek, 250-300 ming so'mga turlari bor. Gap yo'q. Choy termizlarimiz ava 30 ming so'mdan boshlanadi, 200-300 ming so'mga turlari bor, xudo xolasa. Kelaveradilar, ulardan выбор ko'p. Keyin bu yoqda печенница larimiz yana. Bularimiz 45 ming so'mga скидка ga tushgan. Bularimiz 45 dan. 50 ming so'mga tushgan. Скидка da 85 sotilgan, bu 85 sotilganimiz 60 ga tushgan. Endi 55 sotilganlarimiz 42,5 ming so'mdan turibdi. Болтка haykali zo'ri. Zo'ri. Kelaveradilar. Ina bu turlarimiz 35 sotilgan edi, 24 ming so'mdan skidkada turibdi. Zo'ri. Gap Bo'yi baland, ya 15-20 minglik tuftasi bilan adashtirmaslar. Originali. Zo'ri. Albatta. 25 sotilgan 18 ming so'mdan turibdi uka. Xudo xolasa kelaveradilar. Endi bu yoqda Surojbek, mant kazanlarimiz ham bor. Har xil, vibur juda ko'p. 200 mingdan 400-500 ming so'mdan turlari bor. Bu yoqda sokaj malkalarimiz bor. Sokaj malkalarimiz ham 200 ming so'mdan boshlanadi. 1,5-2 million so'mdan turlari bor. Sokaj malkalarning originallarini 1 yil garantiya bilan beramiz. Garantiyasi bilan bo'ladi. Albatta, garantiyani desa, ya servis garantiyami deydi-ku, yo'q. 1 yil davomida bir gap topsa, servis deb yurmaydi. Almashtirib berasiz. Bizani o'zlarimiz olib keladi ova. Gap yo'q. Bizani o'zlarimizga qaytarib olib keladi, biz o'zlarimiz muammosini hal etib beramiz uni. To'ychilar kelsanglar, so'qijmalkani boshqa yerdan olaman deb yurmaysizlar. Faqat Kir mashinalar ham bor, bitoy texnikalar ham bor, undan tashqari posudalar ham bor. Shu yerda Talibjon bir aytib o'ting. Ishidagi pechonitsalarni ko'rdinglar yurtdoshlar. Talibjon ham aytib turibdi. Tap shu aytgan bahoda aytgan deb sotamiz deb turibdi. O'zlaringiz ko'rdinglar, bemalol video olib, skrinshot etib kelinglar. Tap shu bahoda sotiladi. Liboy hamma narsamizni. Hamma narsa shu videoda aytilgan narxda beriladi. Misrovkalar ham 200 mingdan boshlanadi Surojbek. 1,5 million so'mdan turi bor. 1,5 million so'm. Albatta. Bular ham garantiyalar ham bor, endi garantiyasiz ham bor, garantiyasiz ham aytib tushuntirib beramiz. Ma'qul gaz oladi. Ma'qul gaz oladi. Garantiyali, lekin misol uchun o'zi ana 12 mesяц yozib qo'yibdi, 1 yil garantiyasi bilan beramiz. Bu ham servis emas, bizani o'zlarimiz olib keladi, o'zlarimiz muammosini hal etib beramiz. Kepkir cho'mish naborlarimiz bor Surojbek, xudo xohlasa. Har xil viburlari, bu yoqda duz saladonlari, yana ish qilib assortimentimiz. Mayda-chuyda hammasidan bor. Hamma narsa bor. Bu yoqda qashiq vilka naborlarimiz turli-turlisidan bor, xudo xohlasa. Kelaveradilar. Har xillaridan. Endi bu yoqda Surojbek nelarimiz bor? Plyusos, silisoslarimiz bor. Ularni ham bir ko'rsatib o'tamiz. Sirchali idishlarimiz, chayniklar 1,5 litrdan 3,5 litraning turlari bor, xudo xohlasa. 1,5dan 3 ding. Albatta, kelaveradilar. Bu отдельный sotuvdan turibdi. Kuru podarka emas, sho'rnam aytib o'ting. Zakrivalka zo'ri, garantiyalisi, garantiya bilan beriladi. Eng arzon yerida bilasan Surojbek 50 ming, 60 ming sotilib turibdi. 39 ming so'mdan qo'yib beraman. 39 ming so'mdan. 39 ming so'mdan alohida sotib olsalar, 39 ming so'm. Gap yo'q. Kelaveradilar. Livo yer bilan garantiya bilan beramiz. Agar ma'qul kelmasa, bosmasa qaytarib ham olaman. Gap yo'q. Qaytarib ham olaman Surojbek. Buning variantlar faqat Talibjon do'konida bor. Garderoblari bor, xudo xolasa, sushilkalari bor, utuk doskalari bor, xullas kalom turlari ko'p. Garderoblar ham eminli variantlar ham bor, xudo xolasa. Plyusoslarimiz 500 ming so'mdan 2-2,5 million so'mdan turlari bor uka, xudo xolasa. Kelaveradilar. Mikrovolnovkalar ham viburlari juda ko'p. Bular ham polniy garantiya beriladigan narsa oladilar. Bizada ya prosta sotib turib qochadigan vaj bo'lmaydi. Har bir olgan mahsulotini garantiyasi bilan beramiz. Chunki biza tovara chiqqan vaqtimizda, tovar urgan vaqtimizda narxga qarab tovar uribmizda, sifatga qarab. Chunki garantiya beradigan vaj sotamiz. Misol uchun bulardan polniyni 3 yil 3 yil garantiyasi bilan beramiz. 3 yil davomida bir gap topadigan bo'lsa, bu beltopni servisini vera yugurib yurmaydi. Bizlar o'zlarimizga keladi. O'zlarimizga keladi Surojbek. Shunday garantiyali narsa olib kelib boshladi, xudo xolasa. Ham kelib turib xarid etgan odam yana bir ikkinchi marta kelishi kerak, qarindoshlari bilan kelishi kerak, to'g'rimi? Shuning uchun eng garantiyali narsalar. Endi bu yonimizda platinsa, salfetki, dasturxonlari, giyobollarning metrlari, taxiyalari, xullas kalom hamma narsasi bir qizni sepi Surojbek bir yerdan bitadi. Gap yo'q lekin. Eng arzon narxda bitadi, eng sifatli narsa beramiz. O'zbekiston bo'ylab narxini javobgarlikni bo'ynimizga ham olamiz. Gap yo'q. Bir pasport, bir plastik evazina xolosa pulim yo'q desa, 3 oydan 1 yillab bo'lib to'lasalar ham bo'laveradi. Gap yo'q yurtdoshlar, qaranglar, to'yingiz uchun hamma narsa, даже giyobolani metrlari, taxiyalari, hamma narsasi shudan bitadi. Undan tashqari qo'ying, kelinlarga ham bor ekan. Gap yo'q lekin hamma narsasi bitadi. Talibjon ham aytib turibdi, agar O'zbekiston bo'ylab agar shu sotgan bahodan agar arzonini topsanglar, men qaytarib olaman. Liboy men qaytarib olaman. Gap yo'q lekin. Kelaversizlar xudo xolasa. Endi Surojbek, ish bagimamizdan bir skidga tushirib o'tib ketdik. O'zi 1 million 300, 1 million 400 sotilgan og'an yurtdoshlarimiz biladi. Buni 900 ming so'm skidga tushirib beramiz. Bundan burun og'an klientlarimiz xafa bo'lmasin. Zavod shunday skidga berdi bizlarga. 900 ming so'm skidga tushirib beraman. Yana hozir bu yerda qo'shib bergan Amara kompaniyasining pechonnitsasidan 2 dana deb maydalashim Surojbek. Naqd 4 dana qo'shib beraman uka. 4 dana pechonnitsasi. Podarka. Ziyan yo'q. Mana savdosi keldi. Ina yurtdoshlar. 4 dana pechonnitsasi 12lik bir bagim oladi. 12 dana sonnam aytib o'tamiz. 12lik bagim oladi. 4 dana pechonnitsasi mutlaqo tekin podarka. 900 ming so'm. 900 ming so'm yurtdoshlar. Albatta 900 ming so'm. Gap yo'q. Libo yer bilan narxini solishtirib kelaversinlar xudo xolasa. Narx bo'yicha aytgan gapingiz. Polniy garantiya javob beriladi xudo xolasa. Kelaveradilar. Endi xudo xolasa Surojbek imni aravachalarimiz ham bor uy oladiganlar uchun. Bularimiz ham скидка da 1 million 300 ming so'mdan turibdi. 1 million 300 ming 1 million so'mdan 300 ming do'stlar. so'mdan turibdi. Kelib olib ketsalar bo'ladi, xudo xolasa. Bularning ham выбор lari bor. Endi buni arzonlari bor, Surojbek. 800 ming so'mdan boshlaydi o'zi. 800 ming so'mdan. 800 dan boshlab 1,5 million so'mdagi turlari bor, xudo xolasa. Kelaveradilar. Выбор juda ko'p. Gap yo'q ana Bu do'stlar. yoqda slabcha qumg'onlarimiz bor. Xullas kalom, bir qizni sepini hamma vaji Yana. bir yerdan bitadi inshaalloh. Hamma narsani shu yerdan Hamma narsa topsanglar bir bo'ladi. yerdan bitadi, xudo xolasa. Endi menimcha ozmi ko'p tushuntirdik deb o'ylayman, Surojbek. Xudo Albatta. xolasa, bu aksiyamizni 10 kun qo'yib beramiz. Videomiz chiqqandan keyin 10 10 kun. kungacha amal etadi. 10 kun amal etadi. Shu 10 kun davomida yaqinda to'y boshlaydi, yo 1-2 oydan keyin to'yingiz bo'ladigan bo'lsa, siz hozir vaqti Gap yo'q. Bu 2 oydan keyin olaman demang, hozir yugurib kelib olib qoling, chunki нереальный narx aytib berganmiz. Bu Hammasini baholarni yurtdoshlar. topolmay qoladilar keyin. Bundan keyin topolmay qoladilar, aniq. Chunki уже sezon-ku. Sezonda narx уже o'zgarishni boshlaydi. Chunki zavodlar o'zgarib boshlaydi-da. Gap yo'q. Keyin asta avtomatik bizada ham ko'tarilishi aniq 100% da, u to'g'risi. Bizning qo'limizda emas-da, u zavod o'zgargandan keyin bizada avtomatik o'zgaradi. Gap yo'q, yurtdoshlar. Qo'ldan Hammani kelgancha kutib qolamiz. Xudo xolasa скидка ni ham zo'rlarni qo'yib berdik. Ushbu sanab o'tilgan barcha цена larni, подарка larni, yurtdoshlar, videomiz chiqqandan keyin 10 gunadan amal etadi. 100% javob beramiz. 10 amal gunadan etadi. kelasalar, 7000 qolmadi, boshqa narsa degan gap bo'lmaydi. 10 kun Bo'lmaydi. ichida yetib To'p beramiz, berasiz. yetib beramiz, albatta, xudo xolasa. Gap yo'q. Xudo xolasa. Kutamiz hammani. Gap yo'q. Barakali bo'lsin deymiz, xayrli bo'lsin deymiz. Ag'a, Rahmat yana aka. yangiliklar bo'lsa do'koningizga xudo Xudo xolasa xolasa kelaveramiz. Xudo xolasa. Endilikda, yurtdoshlar, videomiz oxirini sizlarga manzillarni tushuntirib beraman. Sizlar esa ko'rib kuzatib boraverasizlar. Yurtdoshlar, bizani manzillarimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani bozorini yon tomonida joylashgan bo'ladi, yurtdoshlar. Agarda sizlar bu yon tarafdan kelsanglar, yurtdoshlar, To'rtko'limiz bozorida kun chiqish darvozasi tarafdan to'g'ri kirib kelaverasizlar, yurtdoshlar. Bu yon tarafda G'ayrat fitchi bor, yurtdoshlar, ko'pchilik biladi. Undan tashqari Milliy bank bor. Bu yon tarafda Talibjon amma avvalgi do'koni bor. Bu yangi do'koni bo'ladi, yurtdoshlar. To'rtko'limizda yagona bo'lgan Kapital bank bor, yurtdoshlar. Shu Kapital bankning yonginasida bo'ladi. Bu yon taraf bozordagi Milliy bankning yonida bo'ladi. Agarda bu yon tarafdan kelsanglar, Urganch, Beruniy tarafdan to'g'ri kirib kelaverasizlar, yurtdoshlar. To'g'ri kirib kelaverishingizda To'rtko'limizda jome masjid chiqadi, yurtdoshlar. Mulla Jumo masjidini ro'paramizda ko'rinib turibdi. Shu masjiddan o'tasizlar, birinchi svetofor Mayakovskiy svetofor bo'ladi. Undan o'tib kelaverishda Kamizon поворот Ulug'bog'ning svetofori bo'ladi, yurtdoshlar. Shu svetofordan to'g'ri kirib kelaverasizlar, yurtdoshlar, Kapital bankning yonboshida joylashgan bo'ladi. Bu yon taraf kun chiqish darvoza bo'ladi. Agarda bu yon tarafdan kelsanglar, Tuproqqal'a tarafdan, Miskindan, O'zbekiston, Sho'raxon tarafdan kelaverasizlar, To'rtko'l televishkisi qarshilab oladi. Televishkisidan o'tib kelaverishda, yurtdoshlar, Kamizon поворот ni svetoforidan o'ng taraf aylanib, to'g'ri kirib kelaverasizlar, yurtdoshlar, xudo xolasa. Bemalol kelaverasizlar. Undan tashqari ekranlarda nomerlarni ham qo'yib qo'yamiz. Bemalol telefonlashsanglar, lokatsiyalarni tashlab beradilar. Onlayn savdo qilsanglar ham bo'ladi, yurtdoshlar, agarda bu yon tarafdan kelsanglar, Ulug'bog'ning ichki tarafidan ham to'g'ri kirib kelaverasizlar. Yurtdoshlar, iloji boricha videomizni kengroq tarqatib, yaqinlaringizga, qarindoshlaringizga tashlab qo'ymasanglar bo'lmaydi. Nima desa, manfaatli hamda foydali bo'ladi, yurtdoshlar. Sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha deymiz. Yetkazgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar.